Assalomu alaykum hammaga. Biz Vizifor orqali yangi yo'lga kelganmiz. Cobalt mashinasi shuni uyga kelgan, quflangan. Xullas ikkita kaliti ham yo'q. Ikkita kalitli pulti ham umuman yo'q, yo'qolgan. Mashinamiz quflangan turibdi. Endi hozir buni padushka yordamida ochamiz. Ochgandan keyin sentr zamoklari ham ishlamayapti. Hozir videoga olib turing. O'sha tepadan olib turing. Padushka yordamida ochamiz. Ochgandan keyin sentral zamoklari ham ishlamayapti. Qo'shimcha kalitni kamerasini ishlatib beramiz. Apparatda ochiladi bu. Mana qilib qolmaydi. Hozir shirib orasini o'chirdim, buni zarari yo'q, chanoqni ochib qo'yildi. Ochildi. Bitta ham qirilgan joyi yo'q, olib kelib ko'rsating. Umuman qirilgan joylari yo'q. Bitta ham bu rezinasini qorasi. Bu tomondan ko'rsating. Umuman rezinasi ham yirtilmagan, hammasi joy-joyida. Mashinamiz quflangan. Hozir mashinani miyasida mashin bugun bo'ldi degan narsa bo'ldi. Endi mashinamiz holati shunaqa. Mana sentr zamoklari ishlamaydi. Ochdi, yopdi mana. Umuman ishlamaydi bu. Tok bersak ham ishlamaydi, ochilsa ham yopilsa ham ishlamaydi. Buni hozir programma yordamida chipini o'chiramiz. Hamma tomon programmalashtiriladi, sentr zamok bo'ldi ishlaydi. Ikkita qo'shimcha kalit qilib beramiz. Pultlik bemalol boshqaradigan qilib o'rnatib beramiz. Endi hozir bagaj knopkasi bormi yo'qmi? Bagaj ochish knopkasi. Yo'qmi? Endi hozir bagajni pult ochilardi. Bagajni hozir boshqa yo'ldan ochib olamiz. Bizga bagaj zamogi kerak bo'ladi hozir. Bagajni ochishligi uchun bizga mana bu predохранитель ishlaydigan kerak bo'ladi. Akkumulyator o'lmagan bo'lsa kerak-a? Yangi edi. Relisini olib tashlaymiz. Bu yerdan primoy qo'yib ochamiz. Bagaj qismini ochib qo'ydim mana. Joy-joyiga qo'yamiz. Endi biz zamokni olamiz. Bizga mana bu zamok kerak bo'ladi. Bakın bu yerga. Mana bu zamok kerak bo'ladi. Bu zamokka kalit yasatamiz ishiga. Hech qanaqa zamok almashtirib shunaqa narsa qilmaymiz. Bagajni ham akkuratni qilib yechib olamiz. Hech qanaqa zarar yetmaydigan qilib.
Mana bagaj qism. Mana shu narsa shunday qisilgan turadi, tortamiz, tortib zamok chiqaramiz. Qanaqa sindirish shart emas. Zamokni chiqarib olamiz. Bizga hozir zamok kerak bo'ladi, bo'ldi boshqasi kerak emas. Endi kaltlar yasab, mashinani haydaydigan odam yo'q ekan, o'sha uchun borib kaltini yasab, kechga hamma narsani uстановка qilib, ikkinchi videoda qo'yib o'tamiz. Bagaj yopmang, mayli aka. Hech kim yopib bormasin yana. Bagajni relisini qo'yamiz. Qolgan ishlarni kechga qilib ketaman aka. Analarni yasab, kaltdan mayli. Uyda odam bo'ladimi? Ha, men o'zim bilaman. Kapot ochiq turaversin oldin. Mana. Kapot yo'q bo'lsa bo'ladi, faqat bagajni yopib qo'ymaysiz. Bu bagaj yo'q. Bo'ldi, qolgan videoni kechga davom ettirib qo'yamiz. Mashinamiz oldiga kelib oldik. Tish ochilgan, hali uстановка bo'lmagan bu. Mashinani zamogini ochamiz. O't oldiramiz deymiz. O't olmay tepada qulf bilan kalt rasm bor. Hozir buni chipini o'chiramiz, keyin sentr zamoklarini sozlaymiz. Program orqali bu narsalarni ochamiz. Tayyor holatini qo'yib boramiz hozir. Soatimiz 12 ga yaqinlashyapti. Kechasi kelib qo'yib beryapmiz mashinani. Kunduz kuni zamogini yechib ketgandik. Zamoklarni masalan o'qiyamiz, endi bitta teramiz. Migalarni uстановка qilamiz, kompyuter orqali o'chiramiz. Programma ishlari ketyapti mana. Immobilizer chipini o'chiryapmiz, tepasida turibdi. Kalt bilan qulf turasin. Bu immobilizer o'chirmasa mashina hech qachon o't olmaydi. O'sha uchun birinchi o'rinda kompyuter ishlarim bor. Hamma narsalarni o'chirib, zavodskoyda yoqib, keyin hozirgi pultimizni qo'yamiz, ishlatib, hamma narsani to'liq qilib beramiz. Mashinamiz chipini o'chirib oldik. Endi o't oldirib ko'ramiz. Mana shu yasab kelgan kaltimizda, kaltli pultimizda. Bittaga zavod bo'ldi mana. Hech qanaqa chipda znachogi yo'q, hammasi joy-joyida. Mana bu rementniki. Yonib o'char, rement to'qsa o'chadi. Bunisi dixo, unisi eshik ochiqligi, unisi ruchnik. Mashinamiz o'talgan turibdi mana. Hamma fayllar o'zinikiga yoziladi, hech qanday o'zgarib ketmaydi yurishlari ham zavodskiy holatga keltirib beramiz. Endi hozir pultlarini o'rnatib, ishlaydigan qilib tayyor holatini ko'rsatib o'taman. Mashinamizni hozir tayyor qilib bo'ldik. Mana soatimiz 1:28 bo'ldi kechasi. Kimda shunaqa muammolar bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilsalaringiz qilib beramiz. Tayyor holatini qo'yib o'tamiz hozir. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Holat shunaqa turibdi. Orqasida emblemlari ham bor. Mashinamiz o't oldi. Hech qanaqa chiroq yo'q. Narsalarni ham qilib berdik. Zastonkalar ham to'lgan ekan, rul burgan payti o'chib qolayotgandi mashina, shularni ham to'g'rilab berdik. Hamma funksiyasi to'g'ri ishlagan, sentr zamoklar ishlab boshladi. Mana ishlamayotgandi. Hammasi ishlab jo'nayapti. Mashinani quflaymiz. Ovozim chiqadi. Quflandi, ochildi. Bironta teginsa, mashinani panika funksiyasi ham bor. Bagajni bosib turamiz. Bagaj qismini ochib qo'yadi. Bo'ldi, mashinamizda boshqa muammo yo'q. Bemalol ishlataveradi. Ikkita pult bo'ldi, ikkita pultli kalt bo'ldi. Uni bir xilda bo'ladi. Akamizni yangi yo'lga uylariga kelib qo'yib berdik. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kimda shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, iloji boricha borib mana shunaqa qilib berishga harakat qilamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar.